O'tgan yilning dekabr oyida Samarqandda doktor Max siropini iste'mol qilish oqibatida 18 nafar bola vafot etgandi. Afsuski, qurbonlar 65 nafarga ko'payib, respublikaning boshqa hududida ham bu dori vositasi iste'mol qilingani aniqlandi. Hozirgi kunda mazkur masala yuzasidan sud jarayoni ketmoqda. Shunga qaramay, deputatlar doktor Max siropini iste'mol qilib 65 nafar bola vafot etgani bo'yicha O'zbekiston sog'liqni saqlash tizimi rahbariyati, sohaga bosh bo'lganlar javobgarlikka tortilmayotgani, vazirlik rahbariyati ushbu holat bo'yicha siyosiy javobgarlikni o'z bo'yniga olmayotganidan norozi bo'lmoqda. 14 noyabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasida bo'lib o'tgan yig'ilishda deputat Doniyor G'aniyev Sog'liqni saqlash vaziri rahbariyatiga nisbatan hech qanday qonuniy javobgarlik belgilanmaganini aytdi. Yig'ilishda Sog'liqni saqlash vaziri Amrullo Inoyatov vazirlikning joriy yil yanvar-sentyabr oylaridagi faoliyati bo'yicha hisobotni taqdim etdi. Hisobotdan so'ng deputat G'aniyev vazir va deputatlarga o'tgan yil oxiri va joriy yil boshida doktor Max siropidan 65 nafar bola vafot etgani, vazirlik kerakli choralarni ko'rmagani, bolalar doridan zaharlanayotganini xabar qilgan shifokor esa sazoyi qilinganini eslatdi. U vazir Inoyatovga yuzlanib shunday dedi: "Tizimdagi qo'pol, o'tta qo'pol kamchiliklar tufayli o'nlab insonlarning hayotiga, o'nlab bolalarning hayotiga, demak, zomin bo'ladigan holatlarga guvoh bo'ldik. Mana shu bitta tizimdagi korrupsiyaning oqibatida bu dorini o'sha tegishli tartibda sertifikatsiya qilmaslik oqibatida 65 nafar oilada farzandlardan judo bo'lishgan. Men bu yerdagi ota-onalarning g'amini ko'rib, ulardagi qayg'uni ko'rib yig'ladim-da, nimaga? Meni ham ikkita farzandim, mana shu yoshdagi farzandlar. Va odam vijdoni qiynalyaptiki, demak, biz ham shu deputat sifatida o'z vaqtida nazoratni to'g'ri qilmay, e'tiborni boshqa yoqqa qaratganimiz uchun tizimdagi mana shu qo'pol xatolar tufayli 65 ta bolajonlar yo'q." Uning urg'ulashicha, tizimda pastdan tepaga bo'layotgan voqealarni yetkazmaslik oqibatida ko'plab bolalarni saqlab qolishning imkoni bo'lmagan. Jinoiy javobgarlikka tortilayotganlar o'z yo'liga, ular ta'minlanyapti, xudoga shukr. Lekin siyosiy javobgarlik, mas'uliyat nuqtai nazaridan haligacha tegishli o'sha yuqori mansabdor shaxslarga nisbatan javobgarlikni ko'rmayapmiz. Doktor Max voqeasi avjiga chiqqan vaqtda Sog'liqni saqlash vaziri lavozimida Begzod Musayev faoliyat yuritib kelayotgan edi. Uning birinchi o'rinbosari kursisini esa hozirda vazirlikni boshqarayotgan Amrullo Inoyatov egallagandi. "Siz uchun tumanning birinchi rahbari javobgar. Biz uchun tizimni birinchi rahbari, sog'liqni saqlash birinchi rahbari javobgar. To'g'ri, siz u paytda vazir emasdingiz, men sizni shaxsan ayblamoqchi emasman. Lekin men yangi mana vazir sifatida bu o'tgan ishdan keyin qanday xulosa chiqardilar? Bizga endi bir va'da bera olasizlar mana shunaqa qo'pol xato qayta takrorlanmasligiga." Inoyatov deputat G'aniyevning doktor Max siropi bilan bog'liq savoliga uzoq kuttirmay javob berib, gapni o'sha vaqtda vazir emas, balki vazirning birinchi o'rinbosari bo'lgani, bolalarning zaharlanayotganini esa kecha eshitganini aytishdan boshladi. "E'tirozlariga 100% qabul qilamiz. Hech qanaqa bahona qilishga asosimiz yo'q. Men tizimni rahbari sifatida bugun mana shu xalqimiz, hurmatli prezidentimiz ishonib shu tizimga bosh qilib qo'yganliklari bu men uchun juda katta mas'uliyat va o'z navbatida majburiyat yuklatadi. Albatta, yuqorida juda ham to'g'ri aytib o'tdilar, Doniyor Avazovich, agar biz men shaxsan o'shanda birinchi o'rinbosar bo'lganman. Birinchi o'rinbosar bo'la turib men xabarni kech eshitganman. Men ochiq tan olib aytayapman buni. 24-25 dekabrlarga biz men o'zim eshitib va darhol bu bilan shug'ullanib ayniqsa mana shu yangi yilni birinchi 10 kunligida 1 yanvardan 10 yanvarga qadar 17,000 demak hamshiralarimizni, tibbiy brigadalarimizni o'sha preparatlarni xonadonma xonadon yig'ib oldik 10 kun ichida va shu bilan birga demak hurmatli prezidentimizga 1000 rahmat, o'sha payt darrov topshiriq berib o'sha administratsiya, o'sha bosh prokuratura, ichki ishlar, soliq hammani jalb qilib ikkita frontda ular apteka yurib 18,000 aptekani to'liq inventarizatsiya qilib hammasini yig'ishtirib oldi. A biz xonadonni inventarizatsiya qilib yig'ishtirib oldik-da va protsessi bittaga to'xtatdik." Uning qo'shimcha qilishicha, holatdan xabardor bo'lgan zahoti vazir boshchiligida 100 nafarga yaqin bolalar milliy markazi va respublika test tibbiy yordam markaziga olib borilgan. Inoyatovning aytishicha, holatni vaqtida o'rganib, tezkor choralar ko'rilishi oqibatida 100 nafarga yaqin bolalarning hayoti asrab qolingan. Shuningdek, u shifokorlar zaharlanish aynan shu preparatdan ekanini bilmaganini qo'shimcha qilgan. "O'sha mutaxassislarimiz ham hammasi, bizda o'sha statistika bor, 1 yanvardan boshlab bitta ham bunaqa o'lim yo'q. Chunki biz
o'sha o'tkir ichak kasalligidan keyin yoki virusdan keyin kelib chiqadigan o'tkir buyrak yetishmovchiligini davolash imkoniyatimiz bor. Hamma bunga yetarlicha tajribamiz ham bor. Lekin bitta mana shu holat bo'yicha biz juda qattiq xulosa qilganmiz. Doktor Max voqeasi hali unutilmay turib, bolalar yod preparatidan zaharlana boshlagani ham yodingizda bo'lsa kerak. Joriy yilning 20-sentyabrdan boshlab har chorshanba kuni barcha maktab va bog'chalar, ta'lim tashkilotlarida yod preparatlarining bepul tarqatilishi yo'lga qo'yilgan edi. Bu bo'yicha prezidentning tegishli qarori ham imzolangan. Atiga 5 kunda ta'minlangan qaror ijrosi 3 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan maktab va bog'cha bolalarida ommaviy zahar zaharlanishga sabab bo'lgandi. Qonunchilik palatasida aynan shu masala ham muhokamaga qo'yildi va vazir tarqatilgan yod preparatini iste'mol qilgan bolalarda kuzatilgan nojo'ya holatlar передозировка ekani va Sog'liqni saqlash vazirligi bu xatoni tan olishini bildirdi. Shuningdek, mana yaqinda bo'lib o'tgan mana antistrumin voqeasi ham buni ham 100% vazirlik tan olyapti. Bu передозировка ekanligini mana tan olib va bu holat bilan bog'liq bo'lgan bu jarayon bilan bevosita bog'liq bo'lgan barcha mas'ul xodimlar hozir qonun oldida javob berishni boshlayapti va albatta javob beradi ham. U so'zda davom etar ekan, tibbiyot sohasini boshqarish og'irligi, mas'uliyat yuqoriligi va hatto birinchi o'rinbosar lavozimida ishlab yurgan davrdan hozirgi mas'uliyat orasida yer bilan osmoncha farq borligini aytib, deputatlardan faoliyatida yordam so'ragan. Rasmiylar mas'uliyatni og'ir baholaydimi yoki yengil, bu muhim emas. Muhimi, zaharlanishdan bolalar vafot etdi. Qalampir ushbu mavzuni unutmaydi va unuttirmaydi. Qalampirdan uzoqlashmang.